Eyo, hammaga salom, sizlar bilan futbol kanali, YouTube kanali va sizlar bilan klaviatura o'ynaymiz. Bugun o'zi levelim 275 edi. Anaqa reverse qilib yuborganim uchun 205 bo'lib qoldi. Sal qoldi o'tishimga. Men обеспокоимся endi. Level ko'targani var. Hop. Marketda nimalar bor? 15 foizlik bir trade bor. Hali 3x, 9x, 25x, 100x larga menda hali pul yo'q. O'shaning uchun agar zo'r aktivlar bo'lsa, balkim Robux tashlab 100x, 25x, 3x, 9x lar olarmiz. Sizlar aktiv ko'rsanglar. Auram qayerda edi? Aura yo'q. Hop, iloji boricha uchishga harakat qilaman. Shu levelim 275 edi. 260 ta reverse qilib yubordim. Endi qilolmayapman qaytib levelni baland qilolmayapman. Iloji boricha voy sal qoluvdi. Hop. Endi 4 minut bo'pti videomizga. Uzrasizlar, sal o'tolmayapman, levelim past. Hop, birinchi stageda ham o'tolmayman yaxshi. Opa, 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 yaxshi. 100% o'tolmayman. 600 ga qaytamiz. Kech berardim. Bo'lganlar. Hop. Hop. Endi 2 minut bo'libdi videoga. Birinchi stagega boramiz ham. Voy. Birinchi stagega boramiz. Stage 1ga. Endi 2 minut bo'libdi videoga. Bir maqsad 3tamish. 5-10 minutcha video olish. Ha, orqadan har xil ovozda eshitilayotgan bo'lsa uzr. Voy, voy. Yomon qotyapti. Hop, bir pas yuguramiz. Agarda xalaqit beryapti. Agarda mana shu kanal 1K bo'lsa, bu odamga mana shu 25x podarka qilaman. Mana shu kanal 1K bo'lsa, agar bo'la olsa-da. Ja tez bo'lishi ham yomon ekanda. Ja tez bo'lsa ham o'ta olmas ekan odam. Voy, basharangga tezroq chiqmaysanmi? Давайте menda anaqa teleportga, teleportga ko'p ekan. Shuning uchun eng oxirgi stagega teleport qilib o'tib ketaveraman stageda. Kampirdan hech ham o'ta olmayman men bu kampirdan. O'g'irchoqdan hech ham o'ta olmayman. O'shanda endi harakat qilib ko'r. Aytdim, harakat qilib o'ta olmayman deb. Ishqilib videoni ovozi yaxshi yozilayotgan bo'lsa bo'ldi. Oh. Hop. Pichvar. Keyin kommentga yozib ketinglar. Keyingi video qanaqa Robloxda video qilay? Yo FIFAda video qilaymi? Shuni ham aytsanglar. FIFAda o'yin qilamiz. Rahmat videoni shu yergacha ko'rganingiz uchun. Video qisqa bo'lib qoldi, lekin qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Va oxirida videoda bola yig'lab qo'ygani uchun videoni to'xtatishga majbur bo'ldim. Lekin sizlarga video yoqqan bo'lsa men xursandman. Yana aytaman, orada bolalar ovozlar, har xil ovozlar eshitilgan bo'lsa uzr. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, men xursand bo'lardim. Sizlar bilan futbol bo'ldi, futbol kanali bo'ldi. O'zinglarni asranglar.